Xorazm bulbuli Og'abek Sabirov 1972-yil 24-iyun kuni Xorazm viloyati Urganch shahrida tug'ilgan. 1978-yil Urganch shahar Alisher Navoiy nomli 9-son o'rta maktabini 1-sinfiga borgan. 1983-yil 2-son bolalar musiqiy maktabiga o'qishga boradi. 1988-yil tugatdi. Urganch shahri M. Xaratov nomidagi san'at kollejiga o'qishga kiradi. O'qish faoliyatida 4 yil Qashqar rubobi mutaxassisligi bo'yicha tahsil oladi. O'qish jarayonida Urganch yog' moy kombinati qoshidagi Soqqul Navo ansambliga ishga kiradi. O'qishini tugatgach Kamoljon Otaniyozov nomidagi davlat filarmoniyasiga ishga qabul qilinadi. O'qib yurgan paytlarida ko'pgina davlat tadbirlarida faol ishtirok etadi. Bir qancha diplom va faxriy yorliqlar bilan taqdirlanadi. Shu bilan birga Toshkentda o'tkazilgan O'rta Osiyo mintaqaviy maqomchilik ko'rik tanlovida qatnashadi va rag'batlantiruvchi diplomlarga ega bo'ladi. 1990-yil kamolat ko'rik tanloviga ishtirok etadi. Xonanda ilk bor 1990-yil Filharmoniya binosi Yakkaxon konsertini o'tkazadi. 1996-yil Ogohiy nomli komediya va drama teatrida navbatdagi konsert dasturini beradi. 1997-yil Kamoljon Otaniyozov xotirasining 80 yilligiga bag'ishlangan respublika ko'rik tanlovini 2-o'rin sohibi bo'ldi. 1998-yil ilk bor Toshkent Turkiston saroyi yozgi binosida Yakkaxon konsert dasturini o'tkazadi. Shu yildan boshlab xonanda Istiqlol konsert saroyida konsertlarini o'tkazib kelmoqda. 2008-yil 19-20-21-22 iyun kunlari Istiqlol saroyida navbatdagi konsert dasturini o'tkazadi. 2002-yil xonanda uchun juda omadli keladi. U shu yili prezident tomonidan O'zbekiston xizmat ko'rsatgan artist unvoniga sazovor bo'ladi. 2007-yil xonanda aktyor mahoratini ko'rsatish uchun Qizg'aldoq filmida bosh rolni ijro etadi. Xonanda ko'pgina xorijiy davlatlarda gastrolda bo'ladi. Jumladan Turkiya, Fransiya, Malayziya, Janubiy Koreya, Vengriya, Rossiya va Eronda o'zbek san'atini otini targ'ib qiladi. Ayni damda Xorazm viloyati O'zbek-Navo birlashmasida ish faoliyatini davom ettirib kelmoqda.